Hammaga salom, bolalar. Biz haligi joyda hech nima qilmasdan turib, biz sizlarni ko'zlaringni oldida chiqib bermoqchi edik. Shuning uchun ham biz hech nima qilmadik. Shuni yomon ko'raman. Mana shu plyuschani. O'rtada ko'ryapsizlarmi? Blogim tugab qoladi. Blogim bormi? Blogim bormi? O'zim bilan o, shag'alim bor ekan. Ammo tushib ketadi-da. Qishloq yoqqa parkur markur qilishni bilganimda edi. Uni qaranglar. Uni qaranglar. Mindiryapti. Biz ham minib ko'rikmikan, ha? Hey! Hey! Paqaka! Hey! Ey, yo'q, kelmayapti. Bak bo'lyapti. Bak bo'lyapti-da shu. Ya, yanami? Yanami Netherda yurish xavfli ekan. Uncha lava kelaveradi. Meni jonimga tegdi shu lava. Olovda yonayotganimni qaranglar, ha. Yo'q. Ey, lavaga tush. Ay, lavaga tushishimga jinday qoldi. Bu 5-qism, o'zlaring ham bildilaring. Ana u nima? Yo'q, hech nima ekan. Bu yerdan qanday qilib chiqib ketsa bo'ladi? Men umrimda bu yerdan chiqib keta olmaganman. Shuning uchun ham kreativ, ya'ni jonsiz rejimida chiqib ketganman. Bo'lmasam bo'lmas edi. Chiqib keta olmasdim. Voy. Parkur, markur. Ha, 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 bo'ldi, bo'ldi. Yana qadam. Voh, o'tdi. Va nihoyat olovda yonib ko'proq jon olgandan ko'ra yarimta jon olgan 1000 marta afzal. Yarimta jon ketdimi? Qaramagan edim. Oh, ana shundan o'ldirsak ip tushadi. Ammo o'ldirmasdan bitta minib ko'raylikchi, minib bo'larmikan? Qani, seni minib bo'ladimi? Yo'q, minib bo'lmaydi. Ipingni olamiz, ipingni. Bizda ip ko'p, to'g'ri bilasizlar. Uyi ona qoldi paraditcha. Ay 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 ay. Xullas, bu video tugashiga ancha bor, shuning uchun hozir qanday tugatdim? Nima? L harfi-ku. L harfi-ku. Qanday o'tib ketdim bilmayman. Ammo mazza. Rekorderni ochsalaring, bloger, ko'p blogerlar uchun, telefonda o'ynaydigan blogerlar uchun. Nima edi? Ya, esimdan chiqib qoldi, aylava. Nima edi ya? Ha, Play Marketdan Recorder deb yozib, yozib chiqing. O'shanda bir ilova bo'ladi. Ana shunda bir qizil tugma bo'ladi. Ana shu qizil tugmani bossangiz 3 soniyadan keyin yonadi. Biz ana shu rekorder bilan qilamiz. Xullas, biz mazza qilyapmiz. Bugun bobomning tug'ilgan kuni. Ana shunga obuna bo'lib qo'ying. Qishloq biz ovoz berishimiz ham mumkin. Ovoz qaysidir nimagadir ovoz berish bizga yoqadi. Ammo biz ovoz bermaymiz. Chunki Komiljonlar TV ovoz beradi. Boshqa TVlar emas-da. Masalan, Heroingiz, Herovaringiz, Hervaringiz. Men ham Herobaringiz. Qaytish kerak bu yerdan, gap sotib yurib yurib qayergadir borib qolaman. O, daraja, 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 menga yoqadi daraja, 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 bo'la qol, bo'la qol, daraja, daraja. Menga daraja kerak. Chunki narsalarni sehrlaganda daraja ko'p kerak bo'ladi. Bizni narsalarimiz bo'lsa kam, bitta sehrga sehrlangan xolos. Shuning uchun ham shunday. 100 levelga chiqqan rosa keladi yana. Hozir esa Shapkam sinib qoldi. Hozir shapkam sindi. Voy, uyga ketish kerak, bo'lmasam bu yerda bo'lmayapti. Endi sizlar ana Hervaringiz keldi. U gapiradi. Ha. Ha. Yo'q, u ish qilyapti. Juda ham ko'p ish qilyapti ekan. Xayr bolalar, xayr va yana xayr.